Bir kunning o'zida So'x tumanida ikkita zamonaviy shahardagi maktabgacha ta'lim muassasalaridek barcha qulayliklarga ega bolalar bog'chasi foydalanishga topshirildi. Mazkur bog'chalarning bunyod etilishi uchun davlatimiz tomonidan yaqin 6 milliard so'm mablag' ajratilgan. Zangiot hamda Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inlarida qad rostlagan maktabgacha ta'lim muassasalarining ochilish marosimida viloyat hamda tuman hokimligi vakillari, qishloq nuroniylari, ota-onalar ishtirok etdilar. Tadbirda so'z olganlar davlatimiz rahbari tomonidan bog'chalarga berilayotgan e'tibor davlat ahamiyati darajasiga ko'tarilgani xususida alohida to'xtalib o'tdilar. Oldingi bog'chamiz sharoitlari yaxshi emas edi, xonalari tor. Hozirda esa bu binolarni ko'rib, men o'zimdan quvonib ketyapman. Buning uchun prezidentimizga rahmat. Kim men bilan do'st bo'lmoqchi bo'lsa bog'chalarga e'tibor qaratsin. Davlatimiz rahbari tomonidan aytilgan mazkur ibratli so'zlar bugun amalda o'z ifodasini topmoqda. Darhaqiqat kelajak bog'chadan boshlanadi. Qishlog'imizda bu kabi zamonaviy bog'chaning bunyod etilishini necha yillardan beri intiqlik bilan kutayotgan edik. Bor ekan-ku, shunday zamon ham kelar ekan-ku deya duoga qo'l ochayotgan bu otaxonning ibratli so'zlariga quloq tutmasak odobdan emas. Zamonaviy bog'cha tushib qoldi. Shu rahbarlarga, ayniqsa prezidentimizga, viloyat hokimiga shu ahli mahallam nomidan rahmatlar aytaman. Shunaqa inshootni bunyod etib, xalqimizni kelgusi avlod bola chaqalimizga topshirgani uchun katta rahmat. Bolakaylarni ko'rib havasingiz kelyaptimi? Shunday zo'r sharoitda. Bularni qarang, bu bolakaylarni ko'rib bizga havasimiz kelyapti. Shunaqa kunlarni ko'rib, shu bola chaqalarni shu parvardigor umrini boqib qilsin. Mazkur bog'chalarning ochilish marosimiga bag'ishlab o'tkazilgan tantanali tadbirda ushbu inshootlarning bunyod etilishida tunukun mehnat qilgan quruvchilarga tuman hokimligining esdalik sovg'alari topshirildi. So'ngra bolajonlar ishtirokida adabiy-badiiy dastur namoyish etildi. Ertamiz davomchilari, shuh va quvnoq bolajonlarning chiqishlari barchaga birdek manzur bo'ldi.